Agenda. Blitz. Muhim palla topamizda xolis. Blitz. Bu blitzlarimizni Shumanaydan Svetlana Jalmenova yozganlar. Svetlanani taniysizlar? Albatta. Juda zakovat desa, o'zini Amudaryodan suzib o'tishga tayyor qizlarimizdan. U kishini ajab to'g'ri soliqlar degan juda g'alati mavzudagi savollardan tuzilgan sizlarga 3ta savolni tayyorlab qo'yganmiz. Ajabtovur soliqlar. Birinchi savol. 16-asrda Angliyada soqol qo'ygan erkaklardan soliq olingan. Lekin Genrix 7-chi taxtga kelgach bu qonunni bekor qilgan. Savol nega vaqt ketdi? O'zini soqolmaganmi yoki soqoli bo'lganmi? Bo'lgandir-da, bo'lgan uchunmi? Bo'lmagan bo'lsa nimaga? Bo'lmagan bo'lsa naborot qo'yish kerak, qimmatlashtirib boshqalarda ham bo'lmasin degan ma'noda qimmatlashtirib tashlash kerak bo'lardi. Yana boshqa variantlarni o'ylang. Yana nimaga? Soqol jumoda bo'lsin debmi yo? Qaraylik, Genrix 7 nimaga bo'lganmi demoqchi? Marhamat. Bo'lgan. Hayotilla aytib ko'radi. Hayotilla. Uni o'zini soqoli bo'lgan. Chunki o'zida soqol bo'lgan, to'g'ri javob. Ikkinchi savolga o'tamiz, bilitsa. Boshqirdistonda har bir aholidan uning rangiga qarab soliq olingan. Sarg'ish bo'lsa ko'proq, qora bo'lsa arzonroq. Savol: har bir aholidan nimani rangiga qarab soliq olingan vaqt ketdi? Sochi. Yo, soqol emas, endi soch bo'lsa kerak. Yana qanaqadir qora bo'lsa bog'liq emas. Tabiiy bo'lishi kerak-da, uni o'zgartira olmaydi. Nima, birorida mahsuloti yo'qmi? Qora rangli, sariq rangli. Qora rangli asal bo'ladimi? Qora rangli. Nonmikin, non. Qoraroq nondan arzonroq, un ma'nosida. Qora nondan arzonroq, sariq nondan qimmatroq. Jobir, marhamat javob beringlar. Hayotilla aytib ko'radi, sochingiz. Soch. Soch rangi. Soch, soqol degan birinchisi soqol, ikkinchisi soch. Har bir aholidan deyilyapti. Har bir aholida soch bor. Yana nima ranglari? Ko'kimtir, qizg'ish, sarg'ish, balobattar bo'ladi. Ko'z rangiga qarab ham soliq olingan. To'g'ri javob ko'z rangi edi. 2 yutor. Shunday xudo berdi. Sizga bitta shaxsiy savolim bor. Bilamiz, uyda yakka yolg'iz farzandsiz. Yolg'izligingizni necha yoshda sezib qolgansiz uyda? Shu menimcha shu maktabga chiqqanimni sezganman shekilli. Himoyachim yo'q deb, ha? Ha. Naqaroq. Yolg'iz farzand bo'lish. Yolg'izligim bilinmagan o'zimga. Yaxshimi yomonmi deb so'ramoqchiman-da. Endi qaysidir ma'noda yaxshi, qaysidir ma'noda baribir nima deydi, odamni xursandchilik yoki har xil kuniga bir musibat tushgan paytlar bo'ladi. Albatta, aka-ukalar, opa-singillar bo'lgani ma'qul albatta. Bu shubhasiz bir narsa. Shuning uchun ham ko'proq do'st orttirishga harakat qilaman. Yana bitta savolim bor. Nega ko'p arzanda farzandlar erka tantiq bo'lishadi? Nega? Endi ota-onasi erkalatishadi-da, juda ham. Yakkam yolg'izim. Juda ham yolg'iz, hamma aytganini qilish mumkin. Endi menda naqa bo'lmagan, men yaqinlarim, qarindoshlarim yaxshi biladi haliga. Konslagerda katta bo'lganman, katta bo'lganman, salkam. Juda ham qattiq turishgan. Ota-onangizmi yoki butun qarindoshlarmi? Yo, ota-onam, aksincha qarindoshlar har safar yonimga olish harakat qilardi, lekin yo, ota-onam qattiq turishgan juda. Yaxshi, juda mehnatkash bola. Konveyer. Sog'lom odam bir varakaga uzog'i 4-5 ta ish qilsa, bu 10-15 ta ishni ham qilib ketaveradi. Bu o'sha yoshlikda olgan tarbiyasi. Tarbiya yaxshi bo'lganki, mana hozir shunchalik darajaga yetib turibdi. Omad sizga ham, jamoangizga ham. 2 yutur. 7-chi